ham bor edi-ku, nima maza qilib kanikulda aylanib kelamiz-ku. Mayra boramiz, qayerga boramiz? Ana anaqadi so'ngboydi kafe bor edi-ku. Qachon? Yonni o'tkazayotganda ko'ruvdik-ku, va kiraylik-ku deb anaqa havas qiluvdik-ku esingda. Ha, bo'ldi-bo'ldi. O'sha yerga kiramiz-ku. Zo'r DJ-lari zo'r deyishadi. DJ-lar bor ekan. Mazza qilib o'ynab kelamiz. Mazza qilarkanmiz ham. Nech pul ayamiz? Nima bor? 80 mingdan shu kelishdik, 80 mingdan yig'amiz-da. Voy, bu 80 ming? Ya qimmat emasmi? 50 mingga kelsa bo'ladimi? Mayli, kamroq yurmiz unda. Mayli, 50 mingdan san, nima desin shu? Borsang bo'ldi. 1 ming ham olinglar, sotib ko'rsinglar, mana qattan. Harakat qilaman. Ha, bo'ldi, topsang. Assalomu alaykum. Yaxshisiz, sizsiz. Qalaysizlar? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Qalay? Ha, rahmat, xudo shukr. Ha, azizim, uyutmaysanmi men oshxonadaman? O'rtoqlarim keldi demaysanmi? Mehmon qilmaysanmi bunda? O'tiramiz. Yo'q, biz bir ro'y keldik. Ketamiz xolos, ko'rgani keldi yo'q. Hali endi kelib ketamiz deysizlarmi? Yo'q, qalay? Yozlarni mazaq butqizasizlarmi? Ha, yaxshi, rahmat. Bizda zamon olib, bugunlar qalay? Yaxshi, salom duoshi sizlarga. Ha, yaxshi, salomat bo'lsin. Ha, nima taraddudli ko'ryapsizlar? Anaqa tayyorgarlik. O'tirishga bormoqchi edim, shunga aytgani kelishdi. Qanaqa o'tirish ekan? Qizlar o'zimizni o'tirmoqchi edik. Kanikulu, bitta mazza qilib dam olib kelamiz. Uydami? Uyda o'tirsanglar, men tashkil qilaman. Kafe bu. Qanaqa kafe edi? Shu kafeda bir qizlar mazza qilib o'tiringlar, uyda o'tiradiganlar. Mazza qilib o'tirishga hali vaqtli emasmi? Ha, azizlar, sabr. Qora siz davringizni o'tdi-da, endi hamma narsani anaqa ko'rasiz. Qaysi davrimni aytasiz? Ha, tutib ketdi-yu, bo'ldi. Yo'q, oyimdan so'ramasdan men ozgina gaplarni eshitdim. Oyimdan so'ramasdan san o'rtoqlaringga nimalarni va'da beryapsan? 50 ming deysanmi? So'rayman. Qo'yadilar. Ruxsat beradi. Sizlarga uyda 100 dollar ruxsat beryaptimi siz? Ha, beradi. So'radi, beradi. Bo'ldi, aralashmang. O'zimizni qizlar bilan gaplashamiz. Nimaga aralashmang? O'zimizni gaplashamiz. O'zingizlar gaplashinglar, lekin yoshingizga mos ish qilinglar. Ya azizim, sen bilan alohida kechqurun oyim kelganlarda gaplashamiz. Tushunarlimi? O'rtoqlaringni yaxshilab mehmon qilgindek kuzatib olgin. Gapiraver. Qiz bolani shunaqa qaror chiqarishiga onasi bilan maslahatlashmasligiga, o'sha dugonalarini o'ziga yaqin tutib, sirdosh tutishiga o'sha onani aybi bor deb o'ylayman. Chunki shu ona vaqtida shu qizini eshitmagan. Ota-ona ham do'sti kim? Kimlar bilan do'st bo'yapti? Kimlar bilan ko'proq muloqotda bo'yapti? O'shani ham nazoratga olish kerak. Demak, u qizga baribir qanaqadir oilada e'tibor kamroq bo'lganmi yoki oiladagi turli xil ziddiyatlarmi u qizni shunaqa tarbiya olishiga ta'sir ko'rsatgan. O'rta, opang xo'jayin bo'lib qoptimi o'zingni? O'zini xo'jayin yasab qoptimi? To'g'ri qildi. Shunga olib qo'yishibdi. Shunaqa bo'lib qolgandek, katta xizmatlar bu o'zida xo'jayin. Ha, mayli, qo'yaver. Masalan, meni uydagilarim hamma narsaga qo'yishadi. Qayoqqa boryapsan, qayoqqa kelyapsan, xohlagan narsani kiyib yuraman. Senga ham qiyin deyo, o'rta. Senga emasmi deyo, o'rta. Ha, mayli. Bu hozir bu yoshda ularda ko'proq faoliyat, misol uchun bizda aytamiz umid va ishonch davri bolaning rivojlanishida, undan keyin mustaqillik davri, undan keyin irodaning yetilish davri, undan keyin faoliyatga sho'ng'ib ketish davri tugaydi-da, bolada mana bu tengdoshlar davri boshlanadi. U endi tengdoshini tan oladi, do'stini tan oladi va do'stiga ishonadi. Ya'ni shunday voqealar qattan kelib chiqadi. Ota-onaga so'zsiz itoat qiladigan yoki tengdoshiga so'zsiz itoat qiladigan, faqat ko'rsatma bilan yashaydigan xonadonlarda bo'lishi mumkin. Chunki u endi ta'sir kuchi qayerda bo'lsa, o'sha yerga qarab bosh og'ib ketur. Ey, vaqt bo'ldi, uni buni qo'y, vaqt kech bo'ldi, men uyib kiraman. Digni qo'ymayapti. Tergatda yashayapti uyda. Ey, yosh bo'lamiz, ana mazza qilib o'tiramiz, gaplashamiz. Ey, digida tergashargandi. Menga vashcha bosh, bola, miyamga chiqib ketdi. Jonga tegib ketdi uyimda. Vashcha har kuni ana kuni soat 11 da kirdim. Og'inchiga chiqolmadim. O'shanga rasa gapirishdi. Oshimni qotirib tashlashdi, bola jonga tegdi. Yana nima deydilar? Kitob o'qi, kitob o'qi deydilar. Kitobdan nima foyda? Uyga kirishim mana sirasi boshlanadi, sigaret hidi o'tirib qolsa sirasi boshlanadi. San chak yozsan, san ko'chada yuribsan, qanaqadir okala topmagansan deyilarmi? U okalarim uydagilarimga qaraganda ko'proq padeshga qolibdi, ishonga.
Yusuf sorasam videoga bermay, chiqtirib olgan mensin, beringsan qo'limga 10 ming tutqizotdi. Zo'r bratan ekanlarga, cho'chuluq ekan. Shular bana yaxshi bo'lish kerak ekan. Qoyil lekin shu akamga, uydagilar vasqit qolishdi. Gapirmang, shu har doim shu pul muammoda. Uyga kirsam, ota-onamdan so'rasam, berishmaydi. So'rasam, bersa, to'g'ri, 2 so'm, 5 so'm bersa, u pulga nima qilaman? Qo'qqotda o'lib qoldim, shu sigaret chekaman desam, yetmaydi. 2 so'm zvachka olaman, nima qilaman? Janay yuramanmi? Nima qilaman? Salada, bu hamma pul. Og'ayni, uydagilarimni ko'rsin. İşleyman desem, işletiş miydi, yaş bağlasan dişlerdi. Pul sorarsan, kapkattı oturup, yanıysan pul sorarsan ki dişlerdi. Üydeyle yiyem, çumbama yaptı leken, cahır gibi payetledi. Ek yapırma o kayna, üydeyle rostanam, tergegen. Nima kısam yomamma, şunda köçeyi çıkıp, kitu orgum geledi. Nima kısam am yomamma, kitap oku duralı. Kanikul nime geberilgen, damol üçün berilgen, ha? Maytap paytuz, ezilip getem, stoslayam, ez varadı. Kitob o'qi deyveradi. Qadib ota-ona ham faqat pand nasihat qilib, tanbih beraversa ham unda ham foydasi yo'q. Kerak bo'lsa pul ham berish kerak farzandga. Vaqtida o'sha pulni nimaga ishlatayotganini nazorat qilish kerak. Umrli yoshida, balog'at yoshida har bir qizda, o'g'il bolada kuzatiladigan holat. Demak, o'sha paytda ota-ona bolasini shu jilovlay bilish kerak, unga shu to'g'ri yo'l ko'rsatish kerak, ko'yiniga yo'l topib bilsagina o'shnaqa ziddiyatlardan, har xil muammoli vaziyatlardan olib qolishi mumkin. Ya'ni oiladagi bo'layotgan munosabatda, oiladagi bo'layotgan muloqotda mehr berilmagan, rad etilgan, unutilgan yoki cheki surib qo'yilgan oilalarda yoki yarim oilalarda mana shunaqa voqealar bo'lish ehtimoli bor. Faqat men ehtimoli deb aytaman. Chunki bu voqeani bo'lishini oldindan bilishmagan degan gapga ishonmayman men. Chunki bu voqea o'zidan o'zi bo'lmaydi, bu yetilib boradi. Balog'at bekati, o'spirinlik davri. Bu davrda inson organizmida keskin o'zgarishlar yuz beradiki, bu holat bevosita uning dunyo qarashi va tafakkuriga ham ta'sir etmay qolmaydi. Masalan, aksariyat o'smirlar atrofdagi voqeliklarga real baho bera olmay qolishadi va natijada atrofdagilardan norozilik kayfiyati ustunlik qiladi. Bizga murojaat qilgan psixologlar ota-onalarga ushbu jarayonga to'g'ri baho berishni o'rgatish, eslatish uchun ba'zi o'smirlar kechinmalarini ko'zguga solishimizni istadilar. Dadin komandirovkaligida nima gap chiqyapti o'zi? Men tushunmadim, opa nima deyapti? Hech narsa bo'lmadi. Bo'lsa o'rtoqlarim aylanishga boshladi. Qanaqa o'rtoqlar? Necha kirding? Bilasanmi yoshingni? Men qatorligimda opaman borganlar-ku. Opa bilan o'zing tezliklashtirma. Sen aylanishni gaplashmading. Men boya hamma gapingni eshitdim o'rtoqlaring bilan. Nima deyapti? Siz buni boshlayotgan ishlarni bilmayapsiz-ku. Bitta o'rtog'i bor. Men bitta o'tirib olib aql o'rgatib o'tiribdi. 80 mingdan pul yig'ib qanaqadir kafeda borib o'tirishar ekan, diskotekali joyda. 80 minglik puliz bor ekanmi? Qatta ishlab top qo'ydingiz. 80 ming deyishmadi, 50 mingga. Bormi 50 ming puling? Kim beradi 50 ming senga? Olib kel telefonni, mana shu telefondan boshlanyapti o'zi hammasi. Olib kel buyoqqa. Aytdim o'zi, qadam bosishing boshqacha bo'lib qoldi. Qo'lingdan telefon tushmay qoldi. Qanaqa o'tirish mushtek qiz? Hali maktabni ham bitirmagan-da, oyi. Maktabni bitirib. Anacha, nima maslahat qildinglar? Qatta kafeda o'tirish. Avvalambor shu yerda qizi xatosi deb o'ylayman. Onani oldidan bir og'iz maslahatlashib, shu narsaga ruxsat bormi yo'qligini so'ramagani. Keyin ona ham o'z navbatda tushuntirib o'tish kerak edi. Hali hayotim mobaynida bunaqa o'tirishlarga yoki o'sha bir marosimlarga, shunaqa tadbirlarga borishga o'sha qiz ulgurishini. Hozirgi ayni shu vaqtdagi yoshida hali bu narsa voqeligini onasi tushuntirib o'tish kerak edi. Qancha qizlarni lekin juda ham erkin ham qo'yish kerak emas, juda ham qattiq qo'lni ham qilishimiz kerak emas-da. Juda ham qattiq qo'l bo'lsa, u qizlar ham baribir ertaga bir oynadan bir narsani bekitadigan bo'lib voyaga yetishadi yoki o'zicha xulosa chiqaradigan, o'zicha bir vazifani bajaradigan bo'lib yetishadi. Oy nimaga meni har doim suq qo'yarlarsiz, opam bilan aykalaysiz. Shirqqa boraman desam bermadingiz, pul qo'ymadingiz. Rassomchilikka boraman desam ham qo'ymadingiz. Har doim meni yomon ko'rasiz. Qanaqa rassomchilik? Qiz bolaga rasm chizishga balo bo'lmi? Undan tikuvchilikni o'rgan. Nima? Senda Leonardo da Vinci chiqarmidi? O'zingcha rassom bo'laman deysan. Kafeni qara, kafe qayerdan chiqdi ekan, hayronman.
sinchikla bir o'ylab tahlil qilib ko'rsam bu na qadar bu qizimizda ona obrazi ichiga kirganini va otadan biroz uzoqlashgan emotsional muloqot borligini his qildim. Demak, mana shu oilada bolani ruhiyatini, bolani kayfiyatini biladigan, undan ertalabdan turib assalomu alaykum qizimjonim, kayfiyating yaxshimi? Bugun nima ishlar qilamiz birgalashib? Qayerga borasan, nima qilasan? Qanaqa rejalar bor? Qanaqa senga yordam kerak degan masalalar yoki otasi ona qizi yoniga olib sening olaming mening olamim. Chunki sen mana endi katta bo'lyapsan. Endi kishilik jamiyatiga qadam qo'yyapsan, bolalikdan chiqyapsan, biz tushunamiz seni. Xo'sh, nima masala qiynayapti desa, aman tengdoshlarim bilan falon joyga bormoqchiman desa misol. Yoki palon-palon shunda ota-ona o'tirib, shoshmasdan qizim qani o'tir-o'tir, ha? Xo'p, nimaga mashmas? Kim bilan borasiz? Nima maqsadda borasiz? Ey, shunaqa-shunaqa, ha? A siz bilan biza boshqa narsa kelishgan biza yo'q. Yo'q, bu zarur edi. Biz dugonalar bilan yangi kasb to'g'risida suhbatlashmoqchi biz. Mana ko'ryapsizmi? A bu indamasdan chiqib ketish yoki rad qilish, ularni tarbiyaviy demak yo'l-yo'riqlarini bu nimadan? Mani fikrimcha, mana shu lavhalarda aksar xato ota-onalarda. Qaysi o'rtoqlari keldi o'zi? Qaysi qiz tanisanmi? Do'stlari, yana bitta nusini do'stlari. Ana ko'chada sang'ib yuradiganimi? Ular ko'chada jiblajibon bor. Ular ko'chada sang'ib yurmaydi. O'shalar buzyapti-da buni yo'ldan o'ryapti. Kafega borarmish. Borgin kelib qoldimi? Bir marta borsam nima qilib to'y shuncha? Bormaysan, hech qayerga bormaysan. Mana shu uydan chiqqizmagin. Men bo'lmasam, buni qadamini poylab turgan. Qatga boryapti, qatdan kelyapti, kim bilan gaplashyapti? Telefonni vashi berma. Mana shu telefon buzyapti buni. Kitobingni o'qing undan ko'ra, eshitdingmi? Onasi va opasining e'tirozlaridan keyin meni hech kim tushunmaydi yoki tushunishga harakat qilmaydi deb qizcha hech kimni ogohlantirmasdan uydan dugonasinikiga arazlab chiqib ketadi. Ha, bu daydi bola keldi shekilli, daydi. Ha, daydi, qayerda yuribsan? Assalomu alaykum. Ha? Soat qara, nechi bo'l soat? Ha? 1 bo'lyapti-ku, qanaqa vaqtli? Ha, mana qa o't ostini turmay, qo'shlar eshitmasin. Har doim mash 12 1 qilib kelasan. Qaytib yurasan sen? Qanaqa ko'chada? Hamma o'rtoqlarim ko'chada, hali kirmadi. Ushalla deb kirib kelaman, men vaqtliroq kirib, vaqtliroq uxlasalar deb kirib keldim. Shunga ham aybdorman endi. O'z sen mana qallang ishlaydim sen bolani, ha? Ishlaydimi? Ha, kitob o'qisang bo'lmaydi shuning uniga, ha? Maktab tugatyapsan. Ertaga bironta oliy maktabga o'qishga kirishing kerak sen, ha? Kitob o'qiganlar olib o'tdimi? Tayyorgarlik, gap aytarma menga. Yo'q. Bilim olgandiki bu hayot, o'qigan odamniki bu hayot. Bilasanmi? Shunchasi odam bo'pti, lo'qillaganing lo'qillagan. Na uyda bir odamga oyimga yordam beray. Nima bo'ldi kim bular ahvoli? O'tirsang o'poq, tursang so'poq degandek-ki ko'chada yuraman de. Qachon seni o'tirsa o'poq, tursa so'poq deyapman. Har doim shunaqa qilasiz. Seni odam bo'lgin deb gapiryapman. Odam bo'lgin. Uyda o'tirgin, kitob o'qigin deb bilimli bo'lgin. Day deganing day degan ha? Kechasi birda yurish kim qo'yibdi senga? Yana bir marta mana chiqqim oyog'ingni sindiraman sen bola. Yana chiqaman. Chiqaman. Gap qaytarma menga. Adi. Qanaqa bora bo'lding? To'xta mana qayt. Qayt mana qa. O'ta ketgan hayajonga to'la bola bilan do'st sifatida gaplashiladi. Chunki bizani ota-bobolarimiz bu haqda zo'r gapirgan. Ya'ni 5 yoshgacha podsho sifatida mehr bergin. Bolani tarbiya qilgin. Jazolash bilan mukofotlash o'rtasini tanlab olgin. Faqat bolani jazolash bilan yoki faqat mukofotlash bilan biz natijaga erisha bilmaymiz. Bolaning his-tuyg'usi, bolaning psixikasi, bolaning fe'li-atvori, mijozi, bizani tilda endi temperament, tipaj, neurotizm, sensorika degan so'zlar juda ko'p. Mana bu sensitiv, ya'ni o'ta ketgan his-tuyg'uga to'la qalb bilan
juda ehtiyot bo'lib gaplashiladi. Oilada mehr yo'q. Otadan o'sha mehrni ko'rmagan o'sha bolalar. Agar otta ishdan kelib har doim unga mehr ko'rsatmasdan, uni nazoratsiz qoldirib, ishini bahona qilib, unga vaqt ajrata olmasa, u bola iloji yo'q, uni ko'chadan oladi o'sha mehrni. Agar ota mehr ko'rsatib farzandiga, ota-ona baravar mehr ko'rsatib, bolani kerak bo'lsa boshini ham silash kerak. Vaqt kelsa uni rag'batlantirib ham turish kerak. Rag'batlantirib turilgan bolalarda o'sish bo'ladi, yuksalish bo'ladi. Shunda ko'chadan mehr izlab yurmaydi bolalar. Kasalni yashirsang, istimasi oshkor bo'ladi deganlaridek, arazlab uydan chiqib ketish holatlarini yashirishga harakat qilamiz. Biroq nega farzandimizga bizdan ko'ra 7 yot begona yaqin? Yaxshi keldinglar. Yaxshi, rahmat. Charchamasdan. Allohga shukr, rahmat. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat. Menga qarang. Qizim sizlarnikida ekan-ku, 2 kundan beri. Bir og'iz telefon qilib qo'ymaysiz, siz ham qiz boqyapsiz-ku. Na yeyishimda halovat bor, na ichishimda halovat bor. Kechasini uxlamadim, 10 ta qiz tug'dim, bilasizmi? 2 kunda bildingizmi qizingiz uydan yo'q bo'lib qolganini? Shetdagi bir og'izda telefon qilib, boshqa qizingizning telefon nomerini qilib qo'ysiz bo'lmaydimi? Ha, men qayerdan bilib o'tiribman, o'zi ishim boshimdan oshib yotgan bo'lsa. Hozir keldim mana bu uyga. Qizingizdan bilardi-ku, bizani uyimizdan nomerini bir og'iz Seniyda mashita, qizingiz mashita deb oyimga qilib qo'ysa bo'lardi. Ha, yetib kelgan bo'lsa kerak deb o'ylanmandi. Mana men qattan bilaman, o'zingizni qizingiz, o'zingiz bergan tarbiyangiz, o'zingizni eblab uyingizda olib o'tirsangiz bo'lmaydimi? Nima qilishim kerak? Ko'chaga haydab borishim kerakmi deman? Rahmat, 2 kun saqlab o'tiribsiz. Rahmat. Voy, arzimaydi, minnatli rahmatingiz kerak emas. Uydan ko'chaga chiqmagan qiz edi. Sizning qizingiz juda ham ko'p borardi biznikiga. Bilasizmi, shu qizingizga qo'shilib keldi-da. Hech qachon ko'chaga chiqmagandi meni qizim. Voy, bu gapingiz bilan nima demoqchisiz? Mani qizim yomon yo'lga aytib kirgizib qo'ydimoqchimisiz? Ha, uyidan nimaga qochadi yaxshi qiz? Uyida mehr istamagandan keyin, mehr topmagandan keyin, ha, o'zingiz nima qilib yurganlaringizni biz hammasini eshitdimmi? Hammasini bilib turibman. Arzimagan 50 ming pulni shu bolangizdan qizg'anib. A, bu bo'ri yermidi uni, o'sha kafega borsa bo'ri yeb qo'yarmidi? Yarimta qilib qo'yarmidi? Voy, sekinroq gapiring, uncha baqirasiz. Yo'q, men yaxshilik qilib bo'tdi, hozir ikki o'rtada qolib ketvolmayman, yomon bo'ldi. Kafeda nima bor? Yosh qizlarga nega tushunmayapsiz? A, yosh bo'lgandan keyin o'zingiz ham yosh bo'lgansiz, o'ynaydi, kuladi, kiyingiz keladi. Shu qizingizga qo'shildi, aynidi, uydan ko'chaga chiqmagan qizidi qizim. Voy, meni qizim sizning qizingizni qanaqa qilib aynitibdi? Zumrak? Hozir men chaqiring, hozir o'zim. Onasini baqirishini ko'ryapsanmi, qizi qani? Qanami dugoning? Bor chaqirchi. Mana shuncha yaxshilik qilib, sizlarga men qizingizni olib o'tirganimga, hozir xudo bilsin, ko'chada 2 kun ichida kim nima qilib ketgan bo'lardi qizingizni. Sekinroq gapiring. Qizim bormisan? Mani qizim seni aynitdimi? Ha? Aynitib olib keldimi shu yerga? Ha, sudrab olib keldimi? Onam bor, xavotir oladi deb o'yladingmi, birog'iz qizim? Indamay o'tirdingmi o'rtog'ingnikida? Qanaqa yashayapti? Ya uxlayaptimi deb o'yladingmi, birog'iz? Oyinga chiqib ketsangiz, necha marta birovga yaxshilik qilmagin, mana oqibati. Birov yaxshiligingga rahmat demaydi hozir zamonda. Ey aziz. Mana menga shu yetmay turuvdi. Ey aziz. Oyim rahmatdan bir uxlamaydi. Minnatli rahmatini menga hozir yuzimga mana sapchiyapti. Buncha baqirasiz-ey, buncha baqirasiz, sekinroq gapiring. Qizingiz necha marta biznikiga bordi, o'tirishga dedi, u dedi, bu dedi, qizim ko'chaga chiqmagan qiz edi, chiqib ketibdi mana, shu yerga kelibdi, yaxshi sizga kelibdi. Ha, ketganda nima qilardim? Ha, men ko'chaga eshigimni ochganimga rahmat shu, ha, sizga rahmat shu. Biroq telefon qilib qo'ysangiz, shunchalik men xavotir olmasdim, bilasizmi? Bola nimaga uyidan chiqib ketdi, tashab ketdi? Nima uchun bola ota-ona bilan emas, tengdoshidan yashamoqchi? Demak, mana shu o'smirlik davrining eng murakkab, ta'sirchan, o'ta hayajonli, sensitiv qismi o'shaning uchun inqiroz davri deb ataladi. Bizni olimlarimizning ko'pchiligi bu inqiroz, o'smirlik inqirozini odamning qaytadan tug'ilishi deb atashadi. Ha, demak, shu davrga kelganda bizni ota-bobolarimiz nima qilgan? Buchal yoshi to'lishi bilan ota-ona bola bilan yangi munosabat o'rnata boshlagan. Bu yoshda bolani jazolash, misol uchun bolani itarib tashlash, umuman o'z jigari farzandini mana shu ahvolga sol
qo'yib qo'yish natijasida bola boshqa joydan qidiradi e'tiborni, boshqa joydan qidira boshlaydi mehr-muhabbatni. Ya'ni o'zini qalbini ochmoqchi, kimgadir, nimagadir, lekin u bilmaydi ular kimlar. Kundan beri nima holga tushganim bilasanmi sen qiz? Senga shunaqa tarbiya bergandimidim? Onam nima bo'ldi deb o'yladingmi? Senga bir narsa bo'lsa otangga nima javob berardim? Oyijon, kechiring, boshqa aytvorlamaydi. Qo'ni qo'shnilardan ham kimdan so'rashni bilmadim, bilasanmi? Qatta izlashni ham bilmadim. Yaxshi mana bularnikida ekansan. 2 kun saqlab turibsiz, rahmat shunchalik. Lekin bir og'iz telefon qilib qo'ymaqsiz, o'zimni o'tganim o'zim bildim. Davlinglarim oshib ketdi. Ikkinchi ko'chaga chiqqansa mendan besoroq. Indamay shunaqa chiqib ketgan, men seni nima qilar ekanman? Opang ikkalamiz izlamagan joyimiz qolmadi, bilasanmi? Eshikmi eshik yurdi. O'ylasang bo'ladi-ku, oyim 2 kun uxlaganlari yo'q. Birovga ayta olmaymiz. Birov eshitsa nima deydi? Qiz yo'qolib qoldi deydi. Yaxshi ham dadasi kelguncha mana sizikida ekan, Xudoga shukr, ko'nglimiz joyiga tushdi. Bolasi chiqib ketganda ham juda ham u yomon holatga tushadi. Birinchidan o'sha qiz bolani u hozir qayerda, kim bilan degan o'yli baribir onani tinch qo'ymaydi-da. Demak, shu farzandi tezroq uni bag'riga kelguncha yoki qattadir nimadir qildimmi, yoshi qizimga nimadir og'ir botdimi, yo tarbiya berishda adashdimmi deb birinchi aybni baribir ona o'zidan qidiradi-da. Keyin yoki farzandiga nimadir noto'g'ri yo'l ko'rsatdimmi, shuni qilishga majbur bo'ldim ekan deb birinchi avvalo onalar o'zidan qidirishadi-da. Keyin o'sha qizini chiqib ketishiga nima sabab bo'ldi ekan, hozir u qayerda, kim bilan degan o'yli baribir hech qaysi bir onani tinch qo'ymaydi-da. Tutingan akasining uyidan panoh topgan o'smirning arazi arim ekan. Aka ham unga maslahat go'y-go'yo. Biroq xonadon kattalarining bu vaziyatdan boshi qotgan. Mana qara. Mantichini to bola yo'qolib qolganmish. Xo'sh. Otasini mazasi bo'lmay o'lib qolganmish. Otasi o'lib qopdim. Mana qara. Okam, sen uydagilarni telefon qildimi? Yo'q. Qo'ysang-chi, aldama, qani berchi telefoningni. Yo, rostdan mi ishonmaysiz? Oho, raza qilishdi-ku. Qilishdi. Bir og'iz olib, tirikman deb qo'ydingmi? Siz meni urib qaytganlarini ko'rganingizda, siz ham ko'tarmasdingiz. Xo'p, baribir bu narsa yo'q bo'lsa-chi dedingiz. Hech narsa bo'lmaydi. O'lib qolib qolsa nima qilamiz? O'lishmaydi. Sen bekor qilsan, olib ichib bo'lmasa, tirikman men yaxshiman deb qo'yishing kerak edi. Oki yoqmayapmanmi, yoqmayotgan bo'lsam, yoqmayapsan deb aytingma, chiqib keting. Ko'chib ketdim, uni ko'raman. Nimaga unaqa deyman? Ye. Qancha xolasang turaversan men bilan. Men senga u ortiqchalik qolsan degani yo'q-ku. Men turli men ko'chada boqib olishgan ekan. Oila a'zolarining yomon munosabatlaridan bezgan aksariyat o'smirlarning ko'nglida shunday keskin xulosalar paydo bo'ladiki, natijada ular meni asrab olishmaganmikin? Nega meni tushunishni istashmaydi degan savollar qurshovida qoladi. Bunday savollar tug'ilishiga ham aslida ota-onalar sababchi emasmi? Yomon munosabat, yomon muloqot, yomon odamni shakllantiradi degan fikram bor. Demak, o'g'aymanmi dedimi? Bu bolani qichqirig'i, bolani ichidagi vujudidan hayqirib chiqayotgan munosabat bu. O'g'ayman. Menga hech kim qaramayapti. Yoki shunaqa bo'lmasa-chi, nima uradimi o'zini otasi bolasini uradimi, shunchalik uradimi, yana ko'chaga qaydaganlarni ko'rsangiz. Mayli, qo'yur. O'zi to'g'ri qilsan. Shu o'k. Yana 1-2 kun kirmasang, o'zligiga kelib qolishadi, mantiqqa yanlib kelishadi. Bo'ldi akam. Sen nima deyapsan, Ulug'bek? Assalomu alaykum. Voy, esing joyidan bolam. Voy. Voy, birovni bolasini 3 kundan beri uyda olib o'tiribsan. A men bundan so'raganimda ota-onam Farg'onagami qaqqatib ketgan dedi-yu, bola. Bu nima qilganing? Ya oyi urib haydab yuboribdi. Bu ham yosh bola emas-ku, katta bola. Kallang ishlaydimi seni? Voy, ulug' merisaga bergan bo'lsa, qidirib kelsa, hozir nima qilasan? Uyingda saqlab o'tiribsan sen. Esing joyidami seni? Kat-katta bola desam seni. Sen bu boladan ham battar ekansan-u. Voy toba. Voy yaramas bola, bu qidirmagan joyim qolmayapti. Bu qayerda bo'lishmaydi. Qayerga boraman endi, buni qidirib.
Nodir, sanmisan? Ey, buyoqqa bolam. Buyoqqa, buyoqqa tez kel. Assalomu alaykum. Qalaysan, yaxshi bo'lsam, sog'ing yaxshimi? Yaxshi, rahmat, o'z yaxshimisiz. Davronni 2 kundan beri qidiraman, ko'rmadingmi? Yo'q shu yerda. Men ham Davronni bir 3 kun oldin ko'rdim, ertalab ko'rdim. Bo'sha. Kim bilan yurdi? O'zi o'rtoqlar bilan yurdi. U anaqa oqqa qanaqadir okasini olib boraman dedimmi? Ulug'bek, Ulug'bek dedimmi? Aniq esimda emas. Qanaqadir okasini olib boraman degandek qiluvdi menga. 2 kun oldin. 2 kun oldin ertalab. Bugun mana 2 kun o'tdi, 3-chi kun o'zi qidirmagan joyqona ko'rmadingmi? Yo'q, ko'rmadim, lekin u Ulug'bek asi qatta turadi, nima qiladi men bilmayman lekin. Yo'q, domdarasi edi. Nelizabelizga beraytsam endi bilmayman, kelib qoladi, 2 kun o'tdi mana. Onasi ham vabshi diqqati oshib, hozir damnasi ko'tarilib yotibdi hozir. Sen Ulug'bek dedingmi o'sha birga yurgan bolani? Ha, o'sha Ulug'bek menimcha domizni orqasida turadi. Anaqini bilmayman, lekin kimni o'g'li, qaysi domda turadi? Ulug'bek, Ulug'bek. Taraf uchun turgandi menga. Biznesmen bo'lamikan, qanaqadir boy bo'lamikan. Bozorga chiqib maydachida sotib yuradigan, ha, tanigandek bo'lyapman, ha. Shunaqa degan. Shu yerda mahalla turadi u bola. Mabodo menga qara, Davronni ko'rsang, jon bolam aytgan, adangimdan oying uchun oying dalnas ko'tarayotgan 2 kundan beri uyga bormayapsan ekan. Tez bor, adang hamma joyda qidiribdi deb sana iltimos aytgan. Xo'p, aytaman. Ko'rsam aytaman. Ulug'bek, ha. Mana shu 10-chimi, 12-chimi dom tomonga doim kirib chiqadi. Men o'sha domdagilardan so'rayman. E, birovni bolasini 3 kunlab uyda olib o'tirmaydi. E, ota-onangga qildingmi yo'qmi? Ha, o'g'lim, menga qara. E, qi o'zing ota-onasiga qi. Voy, bizanikida deb aytgin. Qiladi hozir. Bo'l. Uyga kirgizgan o'sha akasimi, kim bo'lsa ham qo'shnisimi? Shu xato ish qilganini, uyiga borib shu ota-onasi bilan o'tirib gaplashib olish kerakligini, nima sababdan shunaqa muammo yuzaga kelib chiqqanini o'tirib gaplashish kerak edi va to'g'ri maslahat berish kerak edi. Bitta o'sha bola qo'shnisi noto'g'ri maslahat bergani uchun bola yana ham o'ziga ishonchi ortganki, ha, to'g'ri ish qilmayman, demak, uydan chiqib ketib deb o'sha bolani o'ziga o'zi ishonchini noto'g'ri rivojlantirib qo'yishi mumkin shunaqa atrofi muhitdagi insonlar. Aralashmaysiz, bo'ldi, o'zi qaraydi. Kimdir keldi. To'ppa to'g'ri qilgansan, qo'yib yurgan. Oyim ham tushunmayapti. Mana urib qaydiding. Adang kelmadimi? Otam keldi, o'g'li. Qayda kirmagan joyim qolmayapti. Mana o'g'li, soppa-sopp, hech xijolat bo'lmaydi. Bor ekansan-u, ha? Bor ekansan-u? Assalomu alaykum. Sen beni öldürmekşimisin ha? Trigleyin. Ne dediğiniz bu? Onun olsa devleni bu yatıptı. Ne var mı hepsine 3 günden beri? Uyuzdu beni uğur büyüden kaydadıyız. Otem bozun oğlunu uğradı mı? Vay, ey, uygen bozsam seni adam bozsun da uğrayıp ben. Düşündüğün mü? Tör onun yine üyek etti. He he, okey okey. Uziz bozsun. Vay, bu baladan ben sorasam otanam üydemez dedi. Vay, bu mesela allakaca ben sizge haber vergen bulardım. Voy, siz o'zingizni bosing. Bu hozir bular shunaqa yoshda, aka. Bular bilan do'stona gaplashish kerak. Mana men ham o'g'il katta qildim. Voy, boshimdan o'tgan ishga. Kechirasiz, senim. Men sizni ham tushunmadim, sizlarni tushunmadim men sizlar. Nega? A, birovni bolasi 3 kundan beri olib o'tirasizmi, so'ramaysizmi, otang bormi, onang bormi? Seni uyingdalar qidirayotgandir balkim. Seni shu yerdaligingda biladimi deb so'ramaysizmi? Voy, so'radi. Bola katta qilayotgan bo'lsang. Voy, kelgan kuni so'raganman, aytyapman-ku, uyda ota-onam yo'q. Okam bilan turib turaman 3 kun. Hali yolg'on gaplarni ham ishlatyapsanmi? Qachon ketibman men? Bolalar o'rtoqlardan so'rasa, meni Ulug'bek degan akasi bor, bratani bor dedi. Sanmisan Ulug'bek, men qara. Sen tanigandek bo'lib turibman o'zi. Bu ham aytmadi. Bu bola nima sudira yuribsan sen? Sen ham pap katta bola ekansan, aytmadingmi? Otang qidirayotgandir, onang qidir, uydagilar biladimi, yo'qmi? Men oldimga yordam so'rab kelgandan keyin yo'q demayman. Nima yordam so'rayapti bu? Nima yordamga muhtoj bo'lding? Uydagilar urib haydashdi. Muhtoj bo'lib qoldingmi sen? Hali boshingda otang, onang turib, ha? Men bilan hech kimning ishi yo'q. Menga na e'tibor bor, na diqqat bor. Mani iltimoslarim qop ketdi. Hamma so'raganlarim yaxshi narsalar-ku. Nega meni inkor qilishdi? Nima uchun onam boshqa narsasi bilan band? Otam o'zini hojatini chiqarish bilan band ular. Men inson emasmi? Demak, men o'g'ayman degan fikrga borishni o'zi bu og'ir bir gap. Nega degan savol o'zidan o'zi ma'lum. Mehr bersang mehr olasan. Qanday munosabat bildirsang shuni olasan. Hayot ulkan bir ummon. Unda har birimiz o'z kemamizda yo'lga chiqamiz.
Oyning 15-i qorong'u, 15-i yorug' deganlaridek, hayot umonida goh sokinlik bo'lsa, goh shiddatli to'lqinlar girdobiga tushib qolamiz. Qachonki kemamiz ana shu shiddatli to'lqinlar zarbiga dosh bera olsagina, o'z manzilimiz tomon talofatsiz yetib olamiz. Buning uchun kemamiz boshidan juda ham mustahkam qurilgan bo'lishi lozim. Qurilishga esa hayot yo'limizda bizga ta'lim tarbiya beruvchi ota-onamiz, ustozlarimiz mas'ul. Shu bilan birga har kim zavqlanib yashashga haqli bo'lish bilan birga umr yo'llarida duch kelayotgan g'ovlarni yengib o'tishga kuch va iroda topa olish ko'nikmasiga ega bo'lmoqi kerak. Ana shunday inson hayotni teran anglab, umrning o'tayotgan har bir daqiqa va soniyaning qadriga yetadi. Taqdir sinovlariga duch kelganida ularni sabr va matonat bilan yengib o'tishga qodir bo'ladi. Baxtiyorlik tushunchasi shu mezonlarga asoslanishini hech qachon unutmaylik.